Erta turmushga chiqsang, ersirab qopti deyishadi. Kechroq turmushga chiqsang, o'tirib qoldi deyishadi. O'zingdan yoshi kattaroqqa tegsang, cholga tegibdi deyishadi. O'zingdan yoshrog'iga tegsang, yosh bolani boshini aylantirib yerga tegyapti deyishadi. O'z tengingga tegsang, er xotinni orasida farq bo'lishi kerak. Baravar bo'lsa, bir birovini tushunmaydi deyishadi. To'yingdan keyin сразу homilador bo'lsang, o'lib turgan ekan de, tandir qizib deyishadi. Agar farzand ato etmasa, tug'mas ekan deyishadi. Boshingda ro'moling bilan sodda kiyinib yursang, ro'molli ichida ijod, boshda ro'mol borligidan orqani xabari bormi deyishadi. Ochiq kiyinib yursang, g'irtdek bu o'zi deyishadi. Ozg'in bo'lsang, ozg'inligingni, qara qiltiruvligingni yesang bo'lmaydimi deyishadi. Sal to'ladan kelgan bo'lsang, semirib ketganingni qara, nafsingni tiysang bo'lmaydimi deyishadi. Bitta tug'sang, bitta bilan o'tib ketasizmi deyishadi. Ko'p tug'sang.